Voh, mana Ila, yediydi-ku bu. Go'sht qarang, go'sht, steak. steak. Ichi qaynab turibdi. Voy, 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 voy. Qo'l pishmasin, baba. Yangi yil aksiyasi, yangi yil aksiyasi deysiz. Nima yangilik bor yangi yili? Xudo xohlasa, ina zamonaviy tandirlarda bonuslarni ko'paytirdik ina. Avo. Ko'zani ham 3 litrlarga o'zgartirdik. Avval 0.7, 0.5 edi. Ina блюдо ham qo'shdik mana. Avo, necha vajib qo'shib Xudo berasiz? xohlasa 10 narsa ina. Cho'pisi, блюдо si, ko'zasi, и bunda 2 kasasi ham bor. Bahosini ham sindiraman dedingiz, 12 bo'ldi. Bahosini ham 2 million 200 sotib turadi bunda cho'pilari bilan. 2 million 200 edi, bularni 2 millionga tushirdik. 2 million, ay? Bonusi. Xudo xohlasa undan ham kelishib beramiz. Xudo shukr. Eng arzoni necha so'mdan boshlanadi, ag'a? 1,5 milliondan 60 1,5 million, ay. Necha so'msa sig'adi shunga, necha non Bu bilan? 70 lika 100 so'msa sig'adi, Ava. nondan 9-10 dan sig'adi. Bunga 5-6 non sig'adi, 70 so'msa sig'adi. Berkin yana Bu 80. 80 lika 13 non sig'adi, so'msadan 130-140 sig'adi. Yine obunachilar, Xudo xohlasa- yangirik katta bog'damiz, hozir pishish jarayonlarini ham ko'rsatamiz. Yangi yilda bu ko'zalarimiz yomon ketadi, hozir ishlash jarayonlarini ham ko'rsatamiz. Bo'ldi. Ko'zalarni navg'a ishlatamiz deganlar uchun bu ina aniq paketlari bilan. Voh, voh, mana Ina, yediydi-ku bu. Go'sht qarang, go'sht, steak. steak. Ichi qaynab turibdi. Voy, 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 voy. Qo'l pishmasin, tovardan bu. Ina, Ina 5 minutda tayyor bo'ladi, xudo xohlasa. Nasib etsa. Steakimiz. Steak уже ina. Ozgina vaqt. Mana, ozgina vaqt qoldi.